Ana endi sahnamizning markaziga aziz mehmonlar, ham qiziqchi, ham xonanda, O'zbekiston san'at va madaniyat institutining talabasi, Qo'qon shahrining o'g'loni, hurmatli Iqboljon Nizomovni davramizga to'g'riga taklif etamiz. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Haqiqiy fonogrammadan foydalangan holatda parodiya san'ati bo'ladi. Bayramlar muborak bo'lsin. Qani ketdik. Xo'p, shunaqa chaqirishingiz rosa yoqadi-da menga. Mani hech qachon tashab ketmaysiz-a? Men seni o'lganimda ham tinch qo'ymayman. Voy, unaqa demang. Atrofingda men sarson. Chiroylisan hammadan. Aytgan sen menga qachon sevaman deb aytasan? Sevaman deb aytasan, sir yigirgan ortingda shahzodalar juda ko'p. Kel o'shalar oldida men g'aribni bitta o'r, men g'aribni bitta o'r. Voy Nilu, qani yana bitta shohimda bo'lsa. Nilufar ato bo'ldi, yordiya yana bo'ldi. Kechagidan ham keragidan ortiq, kechagidan ko'p. Kecha qolmas edi yuragimda g'am. Kecha sevarding-da keragidan ko'p. Meni kuchliroq sen. Chug'ab oldi bizlarni misol. O'zimizni baxtiyor tuydik, ajralishdik hukm bemalol. Barchasini hazilga yo'ydik. Tosh ustimda yig'laganim bilmadik, sahralarda zor kuylaganim bilmadik. Ko'zlarimda uyqu yo'q, gulzorda kapalak yo'q. Mani tashlab ketmayin. Yo'q, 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 yo'q. पेड़ पर पका पपीता, पका पेड़ या पका पपीता, पके पेड़ को पकड़े पिंकू, पिंकू पकड़े पका पपीता, बोलो। पके पेड़ पर पका पपीता, पकड़ा पिंकी पपी का कपड़ा कपड़ा उज़्बेकिस्तान
O'zbekiston Respublikasining Oila kodeksiga muvofiq sizlarning nikohlaringiz qonuniy qayd etildi. Sizlarni qonuniy er-xotin deb e'lon qilaman. Nikoh uzuklarini taqishingiz mumkin. Qistir-qistir shartnoma, to'ylar bo'lsin, chiroyli. Yo'q bo'lar qalay tabriklaymiz, xudo quvvat bersin, fayz barakalli bo'lsin, uvalli jovalli. Qani sozanda xonanda karni surni shohidan o'ynab chal. Hey, qani ki yoshi baxt uchun hamma davrat o'ynamagan. Kel!